Azad Nazar, mən Sərvar Usman. Bugünkü suhbətdaşım tarixçi Anvar Nazir. Assalamu alaykum, Anvar. Assalamu alaykum. Xoş gördük. Anvar, bugün siz bilən paralel dünyalar doğrusunda yaplaşmaqçı mən. Oza əslədə paralel Özbekistanlar haqqıda demaqçı idim, bıraq Özbekistan bittə və əncə köplük qoşumçasını qoşub bolmaydı. Dünya sözü gəyəsə, lər qoşumçasını qoşsa bola verədi. Şunun üçün bunday deyimən. Bugün siz bilən Özbekistandagi paralel dünyalar haqqıda yaplaşmaqçı mən. Özbekistandagi paralel dünyalar. Heç öyləyəmisiniz şu haqda? Her daim var narsa qızıdır Özbekistanda. İkide üçte Özbekistanı korup duramızdı. Kaysı kaysı Özbekistanlar paralel? Facebook Özbekistanı var. Özbekistan televiziyası da Özbekistanı var. Her gün hayat Özbekistanı var. Siz aytgan Özbekistanlar haqida o'ylagan ekan o'ylamabman, lekin men boshqa O'zbekistonlar haqida o'yladim. Ana o'sha paralel O'zbekistondagi paralel dunyolar haqida gaplashamiz. Demak, bevosita O'zbekistondagi paralel dunyolar haqida gaplarga o'tishdan oldin paralel izlar, ya'ni temir yo'l bilan bog'liq yangilik. O'zbekiston temir yo'llari shirkatining xabar qilishicha 21 fevralda O'zbekiston va Afg'oniston chegarasidagi Hayraton stansiyasida Hayraton Mozori Sharif temir yo'l liniyasini qayta tiklash va ta'mirlash ishlari boshlandi. Tomonlarning kelishuviga asosan tiklash ishlari bosqichma-bosqich amalga oshirilishi rejalashtirilgan bo'lib, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tomonidan birinchi bosqich uchun 120 nafar ishchi xodim safarbar qilindi. Anvar, bilasiz, ota-onani hamda qo'shnini tanlamaydilar. Shunday bo'lsa-da, qo'ynida nima borligini bilib bo'lmaydigan qo'shniga bir uchi kelib, O'zbekistonga taqaladigan temir yo'l liniyasini qayta tiklashga ko'maklashish na qadar pragmatik qadam. Men o'ylaymanki, pragmatik qadam emas, mani fikrim Tolibonga nisbatan o'zgarmagan. Endi savdo-sotiq deb menga e'tiroz bildirishi mumkin shu loyihaning tarafdorlari. Lekin men masalan O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida qanaqadir keng chuqur savdo-sotiqni ko'rmayapman. Doim xabarlar keladi, O'zbekistondan kelgan yoqilg'i sifatsiz, O'zbekistondan kelgan oziq-ovqat mahsulotlari sifatsiz degan gaplar. Shuning uchun o'z vaqtida shunaqa tahdid bo'lganda Karimov shu Hayraton ko'prigini buzib tashlayman degan edi. Endi hozir har xil Jo'rabekovlar chiqib faxrlanib, "Men to'xtatganman" nima deydi, men bilmayman qay darajada bu gap haqiqat, qay darajada yolg'on. Hozir juda ko'p yolg'on gapiradiganlar ko'p bo'lgan O'zbekistonda. Lekin meni fikrimcha Hayraton mostini O'zbekistonga qarshi ishlatilish degan mavzuni chetga surish mutlaq noto'g'ri va milliy xavfsizlik omili iqtisodiy xavfsizlik iqtisodiy hamkorlikdan ustuvor turish kerak. Men Tolibonga ishonmayman va har xil gaplar bor, masalan 20 000 kishi Afg'oniston Tojikiston chegarasida turibdi jangarilar. Shunaqa biz bu haqida na rasmiy Dushanbe na boshqa Markaziy Osiyo boshqintlaridan qandaydir izoh eshitmadik bu mavzu haqida. Shunga qaramasdan meni fikrimcha qo'shnini tanlamaysizu, lekin qo'shnini niyatlari oydin bo'lmasa, niyatlari haqida bizda qandaydir ma'lumot bo'lmasa, biz qandaydir ma'lumotga shu vaqtgacha ega bo'lmasak, biz juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Endi qarangda, Anvar, siz aytayotgan xatarlarni shubhasiz O'zbekiston hukumati ham biladi. Bilmasligi mumkin emas. Lekin shunga qaramay, mana siz pragmatik emas degan qadamni bosyapti. Nima majbur qilyapti yoki yoki qanday manfaat bor Toshkent uchun mana shu qadamni bosishdan? Endi balkim bilasizmi, o'zi boshida bu Qatar tepasida turgan shartnoma, men o'tgan safar aytuvdim, katta xato bo'lgan. Markaziy Osiyo mamlakatlarini xavfsizligi bu yerda inobatga olinmagan. Bu bir. Ikkinchidan ular ishtirok ham etmagan bu jarayonda, afsuski. Ikkinchidan chiqib ketishi bunaqa Amerika Qo'shma Shtatlarining juda katta xato bo'lgan.
Shunga qaramasdan hozir real vaziyat shunaqa. O'zbekiston hukumati bu o'zi tanlamagan siyosatni garovga tushib qolganga o'xshaydi va O'zbekiston vaqt O'zbekiston emas, Markaziy Osiyo, butun Markaziy Osiyo. Endi bular bunday fikrlayotgandir menimcha. Ularda mantiq shunaqa. Agar biz ko'proq Tolibonga yoqadigan siyosat olib boradigan bo'lsak, balkim Tolibon shunga javoban Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan, shaxsan O'zbekiston bilan chegara mavzusida xavfsizlikni ta'minlab berishga tayyor bo'ladi, bir gap bo'ladigan bo'lsa degan xulosaga kelishlari mumkin. Lekin Tolibon bu puda, bu siyosatchilar emas, bular umuman olganda Markaziy Osiyo mamlakatlarida qanaqa bo'lmasin, har bittasida baribir siyosatchilar. Tosh bilan emas, osh bilan degan siyosat deng. Ha, to'g'ri. Bularni qonun qoidasi siyosatda mutlaq boshqa. Shuni bilib qo'yish kerak. Toshkentni siyosati, tosh bilan emas, osh bilan. Ha, tosh bilan emas, osh bilan. Toshkent yumshatmoqchi. Endi men non tashasam, u menga non beradi degan mantiq bo'lishi mumkin, lekin pashtunlarni siyosatini tarixda ko'radigan bo'lsa, umuman Tolibon olaylik. Tolibon va bunaqa to'dalar, bular hech qachon biz o'ylagan siyosiy qoidalarga rioya qilmaydi. Afg'onistonda kelishi bilan Tolibon butun O'zbekistonda ham qidiruvda bo'lgan shaxslarni qamoqlardan qo'yib yubordi. O'sha yerda qamoqda o'tirgan, Afg'onistonga qochib ketgan O'zbekistondan Al-Qoidaga rasmiy ofis ochib berdi. Bu hammaga ma'lum. Shuning uchun O'zbekiston uchun bu tahdid bor narsa va O'zbekistonni ichki siyosatiga ham bilasiz, o'sha Tolibon kelgandan keyin bu ancha salbiy demasa dahshatli bir ta'sirini ham ko'rsatgandi. Masalan, yana bitta jihati bor. Yana bir jihati borda, qarang, 2021-ning avgustidan boshlab Tolibon nazoratiga o'tgan Afg'onistondagi vaziyat xalqaro hamjamiyat diqqat markazida turibdi. O'tgan shanba kuni, mana 3 kun oldin Markaziy Osiyo va Yevropa Ittifoqi maxsus vakillari Afg'onistondagi vaziyatni muhokama qilish uchun Bishkekda ilk bor uchrashdilar. Uchrashuvda Afg'onistondagi gumanitar vaziyat, narkotijorat va xalqaro terrorizmga qarshi kurash masalalari muhokama qilindi. Xalqaro hamjamiyat, jumladan Markaziy Osiyoning hech bir mamlakati Tolibon boshliq Afg'oniston hukumatini hanuz rasman tan olgan emas. Shunga qaramay, Toshkent Kobul bilan yaxshi munosabatlarni saqlab kelmoqda. Ayni paytda Afg'onistonning boshqa shimoliy qo'shnisi Tojikiston haqida bunday deyish qiyin. Dushanbe Tolibon tuzgan hukumatni mamlakatda yashovchi barcha xalqlar manfaatlarini ifodalovchi inklyuziv hukumat emas deyapti. Ba'zi tahlilchilar fikricha, Dushanbe Toliblarni terrorchilar deb atashga moyil. Mintaqadagi ikki qo'shni davlatning Tolibon hukumatiga bunday ikki xil yondashuvini qanday tushunish kerak? Chunki Tolibon ochiqdan ochiq O'zbekistonga birinchi tahdid solmaydi. Bu katta mamlakat, oldin kichkina mamlakatlardan boshlashi mumkin. Tojikiston buni juda yaxshi tushunadi va birinchi mamlakat Tolibonni Tolibon uchun eng hali Markaziy Osiyoda qo'shni mamlakatlardan eng bo'sh desa bo'ladi, kuchsiz demasa ham shunga yaqin mamlakat bu Tojikiston. Tojikiston hukumati albatta buni juda yaxshi tushunadi va adekvat siyosat olib boryapti. Masalan, bu masala Tojikiston hukumatini juda tushunaman va har tomonlama qo'llab-quvvatlayman. O'ylaymanki, boshqa yo'li yo'q Tojikistonda. Ikkinchidan, Tolibon uchun eng muhim mavzu yana bitta o'sha butun Afg'oniston hududidagi IShIDchilar, jangarilar, shularni hammasini qatqadir siqib chiqarish. Masalan, Markaziy Osiyoga hammi yo boshqa mamlakatlarga hammi, Xitoyga siqib chiqara olmaydi, Pokistonga, Ironga bo'lmayapti. Markaziy Osiyoga siqib chiqarish undan bitta maqsadlardan biri. Shuning uchun o'sha chegarada har xil kuchlar yig'ilgan, 20 ming, 30 ming, 10 ming degan gaplar bor. Bular ham aynan shu bilan bog'liq. Shuning uchun Tojikiston bu yerda adekvat siyosat olib boryapti. Tojikistondan keyin agar Tojikiston bilan o'xshasa, Tolibon yo Tolibon bilan yaqin bo'lgan o'sha Al-Qoida, buni ham inobatga olish kerak. Tolibonni ittifoqchisi bu va uni ham o'zini siyosati bor. Bu endi keyin O'zbekiston va boshqa Markaziy Osiyo mamlakatlariga ham e'tiborini qaratadi. Bitta narsani inobatga olish kerak. Hozir ikkita Tolibon bor. Bittasi
bittasi Qandahorda, bittasi Qobulda, hech kim bilmayapti qaysinisi Afg'oniston nazorat qilyapti. Ular parchalanib ketgan, bir-biri bilan tortishadi. Shuning uchun siz bilmaysiz kimni nazoratida hozir Afg'oniston, Al-Qoidani bu yerda qanaqa ta'siri bor, IShIDni qanaqa ta'siri bor, boshqa tashkilotlarning ta'siri. Biz Afg'oniston haqida mutlaq ma'lumotga ega emasmiz. Shuning uchun Afg'onistonni Markaziy Osiyoga nisbatan siyosati ham umuman tiniq emas. Va birinchi savol ham shundan kelib chiqqanida, ana o'sha bir uchi O'zbekistonga kelib taqaladigan temir yo'lni qurish qanchalik pragmatik degan savolni berar ekanman. Ana o'sha Talibonning siyosati tiniq emasligidan kelib chiqqan savol edi. Afg'onistonga doir yana bir qiziq gap bor, Anvar. Unga ulgursak suhbat oxirida to'xtalaman. Hozir esa boshqa yonib turgan mavzu. O'zbekistondagi parallel dunyolar mavzuiga o'tamiz. Kecha O'zbekiston prezidenti Qozonga bordi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan Qozon shahriga amaliy tashrifi o'zaro munosabatlar rivojida yana bir muhim voqea hisoblanadi. Abdulla To'qay nomidagi xalqaro aeroportda davlatimiz rahbarini Tatariston bosh vaziri Aleksey Pesoshin va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. O'zbekiston rahbari Tatariston poytaxtida bo'lib o'tayotgan kelajak o'yinlari birinchi xalqaro multisport musobaqalarining tantanali ochilish marosimida ishtirok etdi. Shavkat Mirziyoyevning Rossiyaga safari Jurnalistika universiteti Sherzod Qudratxo'janing Alter Ego kanaliga bergan intervyusida Karl Marksniki deb taxmin qilgani bir iqtibosni keltirgani uchun Moskvaning demarshi fonida amalga oshdi. Moskva rektorning o'zidan kechirim so'rashni, Toshkentdan esa rasmiy izoh berishni talab qildi. Rektor uzr so'ragani to'g'risida, Toshkent izoh bergani to'g'risida menda ma'lumot yo'q. Moskvaning demarshi ortidan o'zbek jamoatchiligi, har holda uning ijtimoiy tarmoqlardagi vakillari orasida bahs-munozaralar hanuz tingani yo'q. Mana shunday vaziyatda O'zbekiston rahbari hech narsa bo'lmaganday Rossiyaga safar qilyapti. Jamoatchilik o'z yo'liga, davlat rahbarlari o'z yo'ligami? Mana shundan kelib chiqib parallel dunyolar deyapman-da, yo men oshirvordimmi? Yo, birinchidan men o'ylaymanki, bu borgan safar o'sha haligi qanaqadir o'yini kelajak o'yinlari bu mutlaq salohiyatsiz tadbir va bu kelajak o'yinlarda g'alaba qozongan, bu Rossiya o'ylab topgan narsa. O'zi men izolyatsiyada emasman, men yolg'iz emasman, mana sanksiyalar bo'lsa ham bizni mana boshqa bizni tadbirlar xalqaro o'tkazyapmiz degan. Lekin u tadbirlarda g'alaba qozongan shaxslar uchun bu dunyo miqyosida hech qanaqa imtiyoz bermaydi. Bu jahon olimpiadasi singari yo jahon har xil tanlovlar singari bu qanaqadir bir dunyo hamjamiyati xalqaro tashkilotlardan olgan tanlov emas. Shuning uchun mutlaq masalan o'zbekistonlik ishtirokchilari uchun bu foydasiz tadbir. Birinchidan, ikkinchidan mening fikrimcha o'sha Taliban siyosati bilan xuddi o'xshash bor. Borib yumshatib kelish. Bu qo'rquv bor O'zbekistonda, xavotir bor. Qo'rquv bo'lmasa ham Rossiya bu agressiv, terroristik mamlakat. Buni hamma tan olish kerak. Bu mamlakatdan hozirgi O'zbekiston hukumati albatta mening fikrimcha judayam xavotirda. Qo'rqadi degan so'z balkim diplomatiyada noto'g'ri ishlatish, yumshoq qilib aytganda xavotirda. Va O'zbekistonni fikricha bu Rossiyaga borish bu o'sha hozirgi vaziyat fonida qandaydir bir yumshatadi. Chunki kelajakda yanishmasam aprelda Yevropa Ittifoqini juda katta delegatsiyasi O'zbekistonga kelyapti va Yevropa Ittifoqi O'zbekiston o'rtasida va Markaziy Osiyo o'rtasida global shartnomalar qabul qilinadi degan gaplar bor va shundan oldin qanaqadir shu ilgaridan urushdan oldin qolgan ko'p vektorlikni namoyish qilish. Lekin bu yerda vaziyat qanday? Rossiya uchun O'zbekiston bitta narsani bilish kerak. Rossiya uchun agar Taliban uchun uni tan olish va unga ko'proq pul berish asosiy maqsad bo'lsa, Rossiya uchun u o'yinlarni tan olish bu kam. Rossiya O'zbekistondan kutyapti, O'zbekiston
o'zini ish kuchi bilan ham o'sha bosib olingan yerlarni tiklanishda yordam beradi, harbiy zavodlarida ish kuchi yetmayapti yordam beradi va norasmiy o'sha ish kuchi yosh ish kuchini o'sha Rossiya armiyasiga jalb qilinadi va shunda ham O'zbekiston indamay o'tirishi kerak ko'zini yumib. Bunaqa talablarga O'zbekiston hech qachon tayyor bo'lmaydi, shuning uchun bunaqa aloqalar faqat psixologik jihatdan vaziyatni ozgina yumshatishi mumkin. Samarasi buni yo'q, chunki borgan sari o'zbeklarning soni baribir Rossiyaga borgan kamayapti. O'zbekiston Rossiya iqtisodiy munosabatlari minimal darajaga tushib ketgan. Hozir moliyaviy jihatdan bu munosabatlar ancha qiyinlashib qolgan. Moliyaviy degani boshqa bir iqtisodiy sheriklikni, ishbirlikni qilish juda qiyin bo'ladi degani. Shuning uchun psixologik namoyish bu. Ana o'sha psixologik jihat haqida bir holatda endi balki boshqa vaziyatda e'tibor bermagan bo'lardim, lekin kechadan beri butun tarmoq ahli gapirayotgan e'tibor qaratgan holat. E'tibor bermagan bo'lardim, biroq rus tilida so'zlashuvchi o'zbekistonliklarning o'zbek tilini bilmasligi haqida rektor gapirganidan keyin boshlangan bahslar fonida Qozonga borgan prezidentlarning o'z ona tillarida bir og'iz gapirgani e'tiborimni tortdi. Qozonga Putinning keyingi 1-2 yildagi doimiy mehmonlari bordi. Butun Markaziy Osiyo, menimcha Turkmaniston bormadi, Turkmaniston prezidenti. Qolgan hammasi bordi. Putinning nutqidan keyin ochilish marosimida Belarus prezidenti o'z tilida bir jumlali tabrik aytdi. Naperad u budushinyu, sabri. Lukashenkodan keyin Qozog'iston prezidenti Tokayev, Qirg'iziston prezidenti Japarov, Tojikiston prezidenti Rahmon avval o'z tilida, keyin rus tilida tilaklarini bildirdilar. Hatto Tojikiston prezidenti faqat tojik tilida tilak bildirdi. O'zbekiston prezidentining tabrigini eshitamiz endi. Aziz do'stlar, bugun mana shunday katta anjumanda hurmatli Rossiya prezidenti Putin Vladimir Vladimirovich tashabbus bilan o'tkazayotgani haqiqatda bu dunyoda bu birinchi va men hamma uchrashuv birinchi mana shu kelajak o'yinlar uchrashuvlarini tabriklayman va Rossiya xalqini ham mana shu katta bayram bilan tabriklayman va bugun Vladimir Vladimirovich aytdi mana shu Qozonda katta tadbirlar o'tayapti va Qozon xalqini, yoshlarini mana shunday bayram bilan ham alohida tabriklamoqchiman va bugun bu musobaqalarda O'zbekiston yoshlari ham qatnashyapti. Ularga ham men omad tilayman va omadlaring hammalaringga yor bo'lsin. Katta rahmat sizlarga. Shundan so'ng O'zbekiston rahbari rus tiliga o'tdi. Shaxsan menga Shavkat Mirziyoyevning Tatariston poytaxti nomini og'zini to'ldirib sof o'zbekcha Qozon deb talaffuz qilgani juda yoqdi. Ko'pincha migrantlar bilan gaplashib qolaman, Qozon deb gapirishadi-da. Qozon deyapti, bu go'zal. Anvar, prezidentlar birdan o'z ona tillarida Lukashenko belaruscha gapirgani uchun spontan, beixtiyor gapirib yubordimi yoki bu amal ham butun xalqaro hamjamiyat harbiy jinoyatchilikda ayblayotgan Kreml rahbarining siyosiy texnologlar o'ylab topgan tryukmi? Siyosiy texnologlar o'ylab topgan tryukka o'xshayapti. Agarki O'zbekiston prezidenti bitta o'zi shuni gapirganda men tryuk demasdim. Lekin O'zbek Markaziy Osiyo prezidentlariga albatta bu boshqa ko'rinishda taklif qilingan deb o'ylayman. Mana biz sizlarni hurmat qilamiz, iltimos o'zingizlarni ona tilingizda ham har biring gapirib chiqing deb aytilgan. Va albatta Markaziy Osiyo boshchilari, yetakchilari bu mavzuda yo'q demagan, bu tabiiy. Lekin bu sahnani orqasida, pardani orqasida Rossiyani o'zini g'alamiz niyati turibdi. Rossiyaga juda ham tegib ketgan Sherzod Qudratxo'jayevning gaplari, oxirgi nimalari bu qanaqa bo'lmasin, Rossiya hozir juda yolg'iz ahvolda, og'ir ahvolda va hattoki Markaziy Osiyo, hattoki emas, bu Markaziy Osiyo mamlakatlarimi kim bo'lmasin, agar qanaqadir jahon hamjamiyati e'tiborini jalb qiladigan bir katta
itirozni bildiradigan bo'lsa, Rossiyaga nisbatan bu albatta Rossiya uchun juda og'riq bir yaraga aylanadi. Shuning uchun Rossiya dunyo hamjamiyati oldida mana ko'rsatmoqchi. Mana qaranglar, men mana mustamlakachi emasman, men boshqalarning tilini kamsitmayman, mana bular chiqib o'zini ona tilida gapiryapti. Mani bitta fikrim butta bor. Eng yaxshi variant yana bir bor aytaman, bunaqa tadbirlarda qatnashmaslik. Markaziy Osiyo mamlakatlari borgan sari baribir tanlovni oldida turib qoladi. Bu faqat O'zbekistonga tegishli mavzu emas. Kim bilan yaqin bo'lish va kim bilan hamkorlik qilish haqida. Lekin bu ham jiddiy emas, chunki baribir ko'p vektorli siyosat bo'lishi mumkin, buni hech kim rad etmaydi. Boshqa narsa, bunaqa Putinni politexnologlari uyushtiradigan qopqonlarga tushmaslik kerak. Bu Belarusiya prezidentiga tegishli gap emas, uni boshqa ilojisi yo'q. U hech kim emas. Aytgancha mana Belarusiya prezidenti birinchi bor hayotda o'zini ona tilida gapirdi. Bu umuman belarus tilini tan olmaydigan belarus yetakchi. Ha, o'zini majlislarini mutlaqo rus tilida o'tkazadi belarus prezidenti. Ha, bu sovet davrida hatto Belarusiya yetakchilari hatto sovet davrida o'zini ona tilida gapirar ozgina bo'lsa ham. Bu birinchi Belarusiyaning yetakchisi o'zini ona tilini hurmat qilmaydi. Lekin Markaziy Osiyo mamlakatlarini chaqirib, ular mehmon sifatida albatta yo'q deya olmaydi va bunaqa narsadan chiqib keta olmaydi. Buni tabiiy tushunish mumkin. Bularni fakt oldida qo'yib, mana sizlar shunaqa gapirasizlar deb buni chiroyli niqobda keltiradi. Lekin maqsad-ku boshqa. Buni rus tilida podstava deydi. To'g'risini aytish kerak. Sen nimani dunyoga ko'rsatmoqchisan? Mana qaranglar, sizlar mana aytyapsizlar ko'pda og'a deb. Yo'q. Endi buni tushunish uchun, ana siz aytayotgan ana o'sha podstava, podstava emasmi tushunish uchun Rossiyaning o'zida Putin ma'muriyati olib borayotgan til siyosatiga ham bir qarash kerak-da. Qanday o'zgarishlar yuz beryapti keyingi yillarda Rossiyada mana shu til masalasida. Xususan mana gap Qozonda boshlandi bu gaplar. Qozon bilan bog'liq boshlandi. Tataristonda vaziyatni bir agar bilsangiz aytib bersangiz. Tatarist bu hammamiz bilamiz, bilasiz, O'zbekistonda va O'zbekiston bilan solishtirsam, Qoraqalpoq hududi respublikasi maktablarida Qoraqalpoq tilini o'rganish bu majburiyat. Bu ularning ona tili. Va har bir Qoraqalpoq o'zini maktabda bu bola Qoraqalpoq bolasi qiz bola o'zini ona tilini bilishi shart. Va bu juda ham tabiiy, normal, mantiqiy narsa. Rossiyada boshqa bunaqa majburiyat yo'q. Masalan, siz Tataristonda bo'lasizmi yoki Qirg'izistondami? Majburiyat faqat rus tilini bilish. Ona tilini bilish emas. E'tibor bering yana bitta faktga. Sovet davrida eng og'ir o'sha totalitar davlatda bir haftada bir marta bo'ldi, lekin bu rasmiyatchilik edi, shu o'zbek tili darsligini tiqib qo'ygandi. Juda bo'lmasa shuni tan olardi o'sha sovet mustamlaka mustabid tizimi. Rossiya Federatsiyasi hozir haqiqiy imperiya, fashistik imperiyaga aylangan. Siz faqat majbursiz rus tilini bilishga, boshqa tilni bilishga majbur emassiz. O'shanga ko'pgina mullalar, hatto bizani mullalar bilan nima buni solishtirib bo'lmaydi. Hozir Tataristonlik, Boshqirdistonlik mullalar masjidlarda norasmiy o'rgatishyapti bolalarni o'zini ona tiliga. Endi bu chunki o'rta maktabda o'rganish imkonsiz. Yo'q. Chunki boshqa majburiyat sizga majburiyat yo'q deganda hech qanaqa rasmiy imtihonlar ham yo'q, o'zini ona tilida. Ona tili boshqa umumiy majburiy eng muhim darslik emas barcha boshqa xalqlar uchun. Faqatgina rus tili. Bu bir. Ikkinchidan, mana bizani ishchi muhojirlar borganda albatta rus tilidan imtihon topshirish kerak. Rus tilini bilish kerak. Borganlar Rossiya tarixidan imtihon topshiradiganlar dasturlari bor. Ya'ni hamma rus tilini shu o'zbeklar murojaat qilganda rus maktab o'zbek maktabini ochish bo'yicha bularga rad javobi berilgan. Hech qanaqa o'zbek maktabi bo'lmaydi deb Rossiyada. Shuning uchun Rossiyada amalda til siyosati bu nafaqat Romanovlar, kechki Romanovlar boru o'sha Nikolay Aleksandr 3, o'sha Nikolay 2 shu davrdagi hali
büyük devlet Rus şirinizmi siyaseti asasında getirdi. Mutlak hava yağda Rus türlü buladı, Rus türlü tanı oladı, Rus türlü üstü var ve Ruslaştırır. Bunu fonu da bana ne kadar mesela namayişler, şimdi bilirsiniz mi Sovet davrida ham halklar dostluğu degan Hoca Kursun'a her narsalar bugün. Mesela kursatı biz tinchlik sevarmiz, irqchilikka qarshimiz. Haklar dostluğu, hamma birga, lekin bilamiz ki siyosatda mutlaq boshqacha bo'lgan ve bunu bilgan odamlar hali ham hayotda guvohli hammasi bor. Shuning uchun bo'layotgan vaziyat bu imperializmdan boshqa ishlamaymiz, imperialistik siyosatdan boshqa ishlamaymiz. Tushunarli. Rossiya federatsiyasi uchun rus tili ustuvor, rus siyosati ustuvor, rus madaniyati ustuvor, ruslashtirish ustuvor. Lekin bo'lgan bu voqea mana biz ko'rganimiz buni yana bitta nimasi borada kimga qaratilgan edi masalan balkim Rossiya Federatsiyasi o'yladi bu yerda aytgancha Rossiya muvaffaqiyatsiz bo'lib qoldi mana o'zbeklar shuni ko'rib mana Putinga qaraydi u o'zbek tilini hurmat qiladi undan mikrofonni keltirdi Mirziyoyev shu zahot o'zbekcha gapirish boshladi aksincha mana o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi ijtimoiy fikr yetakchilari fikrini o'qidim mana Mirziyoyev juda zo'r bo'ldi o'zbek tilida gapirdi ko'rsatib qo'ydi butun kartinani to'liq ko'rmasdan xulosa qilishyapti Xulosa qilishdi mana ko'ringlar deb bu degani Rossiya agar O'zbekiston O'zbek jamoatchilik O'zbek ijtimoiy fikrini hurmatini o'ziga tortaman desa ijobiy o'zini ko'rsataman degan bo'lsa bunga erishmadi albatta. Va dunyo hamjamiyati umuman bunga e'tibor bermaydi. Juda yaxshi bilishadi. Siz bilan bizdagi ma'lumki xulosa qilishgan bu o'sha Rossiya bu o'yinlarni o'zi bunaqa tadbirlarni o'zi maqsadi bitta qopga tushgan mushuk singari Rossiya hozir yolg'iz izolyatsiyada shuning uchun o'zini man izolyatsiyada emasman deyishi uchun mana shunaqa har xil sport madaniyat sohasidagi tadbirlar o'tkazyapti qolaversa saylov yaqin Saylov yaqin. Bu ozod nazar. Saylov yaqin. O'zini saylovchilariga ko'rsatish kerak. Qaranglar, sobiq ittifoq hududi qara ham bizniki, biz hali ham bu hududni hurmat qilamiz. Bu nazorat qilyapmiz, hurmat yo'q Rossiya uchun. Bu so'z yo'q tashqi siyosatda. Markaziy Anvar, navbatdagi savolga o'tmoqchiman. Bu ozod nazar tarixchi Anvar Nazir bilan gaplashyapman. Navbatdagi savolim O'zbekiston rahbarining rossiyalik hamkasbi bilan tet-a-tet uchrashuvdan yozib olingan bir videodan paydo bo'ldi. Ko'ramiz. И вам большое спасибо, что, как мы с вами договорились, вы во главе Денис Валентинович такую большую команду, министр транспорта Савельев был, кстати, что он с Ташкента, я тоже только узнал, родился в Ташкенте. Мама, кругом ваши люди. Шакят Мирзиёевнинг Владимир Путинга хукуматингизда ўзбекистонликлар ҳам бор. Улардан бири транспорт министри Савельев ҳам Ташкентда туғилган. Deb qilgan takallufiga Rossiya rahbari atrofimni siznikilar qurshab olgan deb hazır qildi. Anvar, Shavkat Mirziyoyev yana bir toshkentlikni tilga olmadi. Rossiya prezidenti saylovida prezidentlikka nomzod sifatida qatnashishga bel bog'lagan, biroq Rossiya Markaziy saylov komissiyasi imzolarning bir qismi qalbaki deb ro'yxatga olishdan bosh tortgan Boris Nadejdinni aytayapman. Axir u ham toshkentlik-ku. Nadejdin ishi, uning uchun deb yig'ilgan imzolarning qalbaki topilishi Xidirnazar Allaqulovning partiyasini ro'yxatga olishni rad etish bilan bir xil. Yo farq ko'rasizmi bu yerda? Men Xidirnazar Allaqulov partiyasining taqdirini to'g'risin sizga aytaman. Lekin men uchun Nadejdin bilan bo'lgan voqea bu yangilik emas. Rossiya Federatsiyasida hozir Putinda katta qo'rquv bor. O'zini hukumatini yo'qotmaslik. Chunki ahvoli og'ir iqtisodiy Rossiyada. Rossiya iqtisodiy jihatdan juda ham og'ir ahvolda va har xil ochiq manbalardan ma'lumotlar kelyapti. Demografik, iqtisodiy, ijtimoiy va hokazo. Shuni fonida odamlarda noroziliklar bor. Odamlar norozi, qassobchilik juda ham qahatchilik, qassobchilik kuchayapti Rossiyada. Ko'pgina hududlari Rossiyaning o'ta og'ir ahvolda, ancha og'ir ahvolda, uni fonida O'zbekistonda eng
Allah in iqtisodiy ahvoli og'ir bo'lgan hududlar unvonlar ishlamayapti, to'g'risini aytish kerak. Shuning fonida albatta Rossiya uchun, prezident Putin uchun eng muhim narsa o'zini hukumatini va o'zi bilan bog'liq bo'lgan o'sha kriminal guruhni hukumat tepasida saqlab qolish. Shuning uchun Nadejdin to'g'ridan-to'g'ri Rossiyaga tahdid solayotgan shaxs Putinga nisbatan tahdid solayotgan shaxs emas, mening fikrimcha bu. Salohiyati bor nisbatan masalan Zyuganovga yo boshqa o'sha siyosatchilarga, lekin ozgina bo'lsa ham o'sha ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan suratlar, unga Moskva va Peterburg shaharlarida ochiqliklar turdi, unga imzo berishga, uni qo'llab-quvvatlashga, shu narsa ham hatto Putinni qo'rqitdi. Putin hozir ya'ni juda ham shunaqa ahvoldaki, bu har bitta o'sha Stalinning oxirgi yillarini eslatadi, o'zini atrofdagilaridan ham shubhalanadigan vaziyatga kelib qolgan. Shuning uchun Putinga bu juda ham katta og'ir bir psixologik va shuning uchun uni rad ro'yxatga olishni rad etishdi. Endi qarangda, hozir so'nggi savolimga javobni boshlayotib, Xidir Nazar Allakulov bog'liq bitta jumla aytdingiz, lekin oxiriga yetmay qoldi. Ana o'sha jumla men tushunmadim. Siz men so'radimki, ana o'sha Nadejdin voqeasi bilan Xidir Nazar Allakulov voqeasi bir xil narsami yoki ayrı-ayrı narsalarmi dedim. Yo'q, men o'ylaymanki bir xil narsa emas. Bu umuman bir xil narsa emas, bu o'xshashi yo'q. Vladimir o'xshamasligi nimada? O'xshamasligi. O'xshamasligi nimadaki, Vladimir Putin agar urush bo'lmaganda, Nadejdinni balkim ruxsat berardi saylovda ishtirok etishga. Chunki Nadejdin anchadan beri Rossiya siyosiy maydonida, telekanallarida chiqib turadigan rasmiy muxolifati vakili. Keyin urush masalasida ham Nadejdin urushni to'xtatish kerak dedi-yu, lekin Ukrainaga uni bosqolgan yerlarni qaytib berish masalasidagi mavzudan qochdi. Ya'ni Nadejdinni umuman olganda qanaqadir Putinni yumshatilgan varianti ko'rinishi desa ham bo'ladi. Xo'p, bu tushunarli, bu tushunarli. Xidir Nazar Allakulovchi. Men Xidir Nazar Allakulovni to'g'risi partiyasi bilan tanish emasman. To'g'risini sizga aytaman. Men bu partiyaga qiziqmaganman, ko'rmaganman va bu partiya bilan men tanish emasman. To'g'risini sizga aytaman. Dasturimni ham ko'rmaganman. Men juda ko'p uni tarafdorlarini, har xil tarafdorlarini ijtimoiy tarmoqlarda uchrataman va ularning har xil fikrlari chiqib turadi. Bir xillari dunyoviy demokratik davlat edi, bir xillari diniy davlat edi. Ko'pgina savol berganimda oddiy o'sha partiyani a'zolari Rossiya bilan munosabat va shularda hech qanaqa javob olmadim. Shundan keyin qiziqishim bo'lmaydi. Tushundim. Tushundim. Keling, shu o'rinda Xidir Nazar Allakulov tarmoqda kecha e'lon qilgan bir videodan parcha ko'ramiz va keyin suhbatni davom ettiramiz. Adliya vazirligi ro'yxatga olishni imzolarning bir qismi qalbaki deb rad etgan Haqiqat taraqqiyot va birdamlik partiyasi yetakchisining xabar qilishicha, uning nevarasiga tegishli uydagi mulkni musodara qilish uchun majburiy ijro byurosi ijrochilari kelgan. 1986 yil mana shu uyni kooperativ shaklda olganman. Ya'ni 12.484 so'm to'langan. Ya'ni o'zimizni mablag'imizga mana shu domdagilar kooperativni qilgan. Endi bu 1986 yil 12.484 so'm bo'lgan. Endi buni ipoteka kredit qilish uchun narxlangan. Bugungi narx bilan. Mana o'tgan yilgi narx bilan narxlanganda 600-700 million so'm chiqdi-da endi bugungi kunda. Inflyatsiya necha yuz ming, 11, necha yuz 10 ming barobar oshib ketdi. Endi davlat, men tushunmayman qanaqa qonun 1986 yilda 12.484 so'm bo'lgan bo'lsa, 2023 yilda deylik 700 million so'm bo'lgan. Endi bu go'yoki biz daromad topganimizda daromad o'rtadagi bir daromad topganimizmi, shuning uchun soliq solinganimiz. Allakulovning aytishicha, o'sha soliqni to'lamagani uchun mulklarini musodara qilish uchun kelishgan. MIB xodimlari video oxirida Allakulovning televizorini MIB ijrochilari olib ketgani aks etgan. Endi men tushunmadim, to'g'rirog'i tushunganimni tushunmadim va balki kelasi hafta Xidir Nazar Allakulovning o'zini suhbatga chaqirib, ana o'sha paydo bo'lgan savollarni
bir armağan kişiye, bu Azat Nazar, tarixçi Anvar Nazar bilan gaplashyapman. Paralel dünyalar, yani devam ettiramiz, karayın. Prezidentler dünyası, Navalny, Najezdin, Allakulovlar dünyası, bu dünyalar toabat paralel harakatlanadı mı? Ya ki kançadır bir masafadan keyin tutaşı mümkün mü bu paralel çizikler? Uzbekistan'da bilmiyim. Tutaşı mümkün yani bilasın mı? Karim Davra'da kimdir? Yani Hamas yemez. Uzun bana bezilgen ben belayı battar çıkış yaptık hazır ayrımda. Ezilmen gelmeyeyim. Şunların içi de hakikatta ham çitletilgen haklı sebeple yapıyor. İnsanlar buradan hazır payda oldu. Resmi Amari akbaratla da çıkardığı an buldu. Bunların başka basın otkazını mı yaptı? Bu şahslar gibi benim münasebetim, başka bir şahsın münasebetimi aitim ama aitmak için ben ki şimdi her zaman şuna kabul edin. Bu işin mümkün, kimdir keçi kuğun gibi uçuregen insan olsa ertege o birden devlet tamamından onge kandedir siyasi sebepler buladım onge onu devlet yakınlaştırışı hareket kıladı. Resmi avami akbaratlarla bağlı bulan minberlerini verildi. Nekin bu Uzbekistan'a buluşu mümkün. Fakat kaçan buluşunu bilmiyorsunuz? Ya kaçan buluşunu bilmiyorum ama buluşu mümkün. Lekin Rossiyada ben doğrusunu sizge etsem Uzbekistan Rossiyadan soruşturuyun. Rossiyada ben umuman hiç kanaka bir kanakadır icabı kayıtta kuruşke işanmıyım. Bilasın mı? Bitten arası var değil. Kompüterü siz daima kayıttan yükleşiz mümkün. Lekin bir gün var bir gün şu kompüter abadiymez kuşuyla işten çıkardı diye boşta işlemeydi. 1917 yıl 1917 yıl fevral inkılabı mesela hakkı inkılabı, demokratik birinci inkılabı, aktyabımız bugün de imkanı yarattı, imkan koldan berişti onu Rusya'dakiler. Keyin 17 yıl tomtarılışı keyin, ondan keyin birkaç imkaniyatlar Sovetlerde bugün Stalin olgan deyken kayta kuruş, Brejnev olgan deyken kayta kuruş. Lekin hamısı uşa esir kanakadır hayatını uzatışına bağlı bugün. Ahırı esir kuladı. Rusya Federasyası bu yan... Kayta yükleşe hareket kılına vurdu. Lekin barbar yana uşa eski modeldeki yani, kompüter kala vurdu. Milli davlat. Uzbekistan imperiya emas. Çünkü Uzbekistan'da doim o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Yangi prezidentlar keladi, eski prezidentlar ketadi. Prezidentlarning fikri o'zgaradi, siyosati o'zgaradi. Har bir faqat O'zbekiston emas, Qozog'istonda ham shunaqa qo'shni mamlakatlar ham. Rossiya bu imperiya. Bu imperiya doim o'zini siyosatini imperializm asosida quryapti. Biz tushundim men sizni. Demak, O'zbekiston masalasida optimizmingiz bor. Va Rossiya Putindan keyin bu milletçilik bo'ladi va shu bilan Rossiya quliydi. Boshqa mani hech qanaqa nima yo'q. Shuning uchun Navalny mana o'ldi, o'ldirildi deb o'ylayman. Nadejdinmi? Bularni baribir Navalny tirik qolganda ham uni ham hech qanaqa istiqboli bo'lmasdi, chunki Rossiyaning kuni bitgan. Vladimir Putin o'zini siyosati bilan Rossiyaning kunini bitqizib qo'ydi, bo'ldi. Shu bilan Rossiya boshqa hech qanaqa yangi qayta qurilishdan qutula olmaydi. Tamam. Xo'p. Gap paralel dünyalar üstüde borarken yana bir neçe paralel hakkında yapırmasa bulmaydı. Birincisi, til masalasındaki paraleller. Bir çizikte Sherzod Qudratxo'ja tarafdorları, yani davlat tilini hamma milletiden kat'i nazar bilişi lazım deydiganlar. Bu çizikte paralel dünyada O'zbekistonda davlat tilini biliş şart emas. Rus tilini bilsak bo'ladi, yetadi deguvchilar. Ikkinchisi, ba'zi diniy blogerlarga munosabat masalasidagi parallellar. Xabaringiz bor, kecha bloger Abror Muxtarali Abdazimov Toshkentda 15 sutkalik qamoqdan chiqdi. Istanbulda esa diniy bloger Mubashir Ahmad, o'zini pasportdagi ismi Alisher Tursunov ekan, 21 fevral kuni deportatsiya markazidan qo'yib yuborilgani xabar qilindi. Jamoatchilik bu ikki blogerga munosabatiga qarab bir-biri bilan murosasiz ikki paralel chiziqqa tizilib olgan. Bilasiz buni.
Hatta ana oşa paralellerden bir tamamı da sizni ham görüş mümkün. Ana oşa çiziklerden bir tamamı da. Bundan taşkarı günü keçe kamakta olgen rasiyelik muhalifatçı Alexey Navalny'ye münasabatta ham cemaatçilik ikkiye bölüngen. Özbek cemaatçiliği. Bu halat. Yani cemaatçiliknin u ya ki bu masalada bir bilen murasa kıla almayan iki çizikka tizilip alışı normal halat mı? Ya ki Özbekistan şaraiti de bunday paralellik zamiri de hatarlar var mı? Mazbur buldum. Savalım cüda uzun buldu. Lekin nimani istiyotganimni aytishim kerak edi. Xatarlar bor. Nimaga desangiz, kening gaplar o'zbek tili davlat tili bo'lib turib, O'zbekistonda yashab, o'zbek tilini bilmaslik bu normal deb turgan odamlar bilan siz murosa qila olmaysiz. Bu uchun o'sha chizib tomonidagilar O'zbekiston parlamentiga tashabbus qilib chiqsin. O'zbek tilini boshqa davlat tili maqomidan olib tashlaylik. Men davlat tili kerak emas, xohlagan odam xohlagan tilda gapirsin. Ya'ni bizda qonun bormi o'zbek davlat tili haqida? O'sha davlat tilini ham bilish kerak. Bu qonunni hech kim bu huquqiy davlat tarafdoriman, to'g'ri. Bu qonunni hech kim hozir rad etmayapti. Bu qonunga qarshi hech kim chiqmayapti. Lekin o'zbek tilida O'zbekistonda yashab turib o'zbek tilini bilish kerak emas degan. Hech kim qarshi chiqmayapti, lekin gapingizni bo'laman, shu joyda aytib qo'yishim kerak bo'lgan narsa. Hech kim bu qonunga qarshi chiqayotgani yo'q, lekin ana o'sha qonunni takomillashtirishga qaratilgan qonun loyihasi rad etildi. To'g'ri. Yo'qolib ham qoldi loyiha. Lekin o'sha eski qonunda ham qanaqa bo'lmasin aytilgan bizda bitta davlat tilidi. U qonunni kamchiliklari bor va uni albatta yuksaltirish kerak. Bu qonunni ayrim moddalar eskirgan, uni yuksaltirish kerak, buni hamma biladi. Lekin bu eng achinarli qonunni yo'qolib qolgan. Shunga qaramasdan hozirgi qonunda ham, hozirgi konstitutsiyada ham belgilangan o'zbek tili bu davlat tili. Bilasizmi, shunaqa mavzular bor, uni asosida siz murosa qila olmaysiz. Bu chizig'ini nariyog'ida turgan odamlarni fikricha demak, O'zbekistonda umuman davlat yo'q. O'zbekistonda hech qanaqa qonunchilik yo'q va O'zbekistonda demak davlat tilimi, O'zbekiston mustaqilligimi bu hammasi nisbiy tushunchalar, buni o'zgartirib tursa bo'ladi. Shunaqa mavzularda siz hech kim bilan murosa qila olmaysiz. Iqtisodiy siyosat, siyosiy boshqa sohalarda murosa qilish mumkin, qanaqadir kelishuv bo'lishi mumkin. Lekin shunaqa mavzular borki, siz murosa qila olmaysiz va O'zbekiston har qanday bahsda davlat tili mavzusida Anvar, eshiting? Har qanday bahsda murosaga borish mumkin. Har qanday bahsda o'limdan boshqa hammasining iloji bor. Buning uchun bilmayman yuqori saviyali aynan bahs kerak. Bahs yo'qda men aytayotgan tomonlar bir-biriga tosh otish bilangina cheklanadi, bir-birini haqorat qilish bilangina cheklanadi. Akademik bahs yo'q. Qarang, Sherzod Hojayev bir yangilik, bir narsani gapirmadi. O'zbekistonda yer zilzila qimillagandan keyin kelganlar o'zbek tilini bilmaydi. Shular o'zbek tilini bilish kerak, bu tabiiy. Nima dedi Sherzod Qudratxo'jayev? Sherzod Qudratxo'jayev aytsa ediki, hamma o'zbek tilini bilmagan o'zbeklarni jazolash kerak, qamash kerak, haydash kerak, O'zbekistondan chiqib ketsin, pasportidan mahrum bo'lish kerak, ular xalq dushmani desa, aytadiki, bunaqa terminologiya, bunaqa so'zlarni ishlatish bu juda ham qo'pol deb. Lekin bu gaplar aytilmadi. Aytildi, o'zbek tilini bilishi shart. Bugun asosida u yo tomonidagi o'sha nariyo chiziq tomonidagi odamlar nimani o'zi istayotganini bilmayman. Biza o'zbek tilini hurmat qilamiz. Nima deydi? Bizaga deydi, hech kim o'zbek tilini o'rgatmagan deydi. Xo'p, o'zbek tilini o'rgatmagan bo'lsa, O'zbekistonda yashayotgan juda ko'p yosh ruslar bor, o'zbek tilini yaxshi biladi. Bu bir guruh rusiyzamon aholida, o'shancha o'zbeklar ham bor chiqyotgan gap. Bu hammasidan emas. Ikkinchidan, mana bittasi yozibdi, bitta o'sha Rossiya parast, Shor Ahmad degani bor, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda. Mana shuncha yildan beri o'zbek tili siyosati
bo'lmadi, o'zbek tilini nima qilish, davlat tiliga aylantirish o'rda yo'q. Agar shu narsa haqida ijtimoiy tarmoqlarda ko'tarsangiz, agar kimdir shu haqida ozgina gapirsa, sizlar mayli Rossiya parasiga tamg'a yopishtirishni boshlaydi. Millatchi, pan-turkist, o'zbek millatchisi, Amerika malay, baloyi battar to'xtovsiz sizni haqorat qilishadi. Bular ya'ni o'zlari o'zlariga qarshi gapiryapti. Bular aytadiki, bizga hech kim o'rgatmagan, lekin bularga o'zbek tilini bilish kerak. Yo, bu tushunarli, bu tushunarli. Men aytayotgan narsani qarang. Siyosati nimadan boshlanadi? Hamma idoralar, hamma joyda o'zbek tili ustuvor bo'lish kerak degani. Yoqadimi, yoqmaydimi, lekin bu fakt. Agar siz bu faktni inkor etsangiz, unda demak siz umuman o'zbek tili davlat tili bo'lishiga qarshisiz. Yo, siz hozir Anvar, eshiting meni. Anvar, siz hozir yana ana o'sha bitta chiziqni boshida turib olib bahsga kirishdingizda men so'ragan narsa juda oddiy. Til masalasida ham ana o'sha parallel dunyolarda, diniy blogerlarga munosabat masalasida ham ana o'sha chiziqda turganlar, ikkita chiziqda turganlar o'zaro bir madaniy bir-birini haqorat qilmasdan boya aytganimdek bir akademik bahsga kirishmayapti-da. Mana shu darajaga ko'tarilmayapti jamoatchilik degan narsa edi xolos. Yo'q, Sarvar aka, bu gapingiz to'g'ri. Mana buni tarafdoraman. Lekin masalan, men o'zim har bitta shu mavzuda yozaman, savol beraman, keltiraman. Asoslar shaxsiyatga o'tmasdan. Keyin menga javob. Lekin emotsiyalarga berilasiz siz ham. Yo'q, emotsiyalarga berishmas. Menga nisbatan shaxsiyatimga o'tib, jinsiy mavzular, boshqa mavzular ustimda kiyganim hammasi shunga qarab ketib qoladi. Men bitta xulosaga keldim. Butta masalan, shunaqa mavzular borki, o'sha dunyoviy davlat, diniy davlat, davlat tili masalasi bu yerda o'sha tarafda turgan kuchlar uchun bitta masala bor. Xuddi Stalincha qarash, oq qora ular uchun opponent xalq dushmani. Masalan, hech kim vijdon erkinligiga qarshi emas, hech kim masalan odamlarni vijdon erkinligini to'sqinlash kerak deb aytmayapti, lekin O'zbekistonda dunyoviy davlat kerak va iltimos islom dinini ham sharmanda qilmanglar, butun LGBT baloyi battar degan mavzularni ham aralashtirmanglar, haqorat qilmanglar, birovni ko'rayotgan onasini haqorat qilmadigan gapni oddiy yozib chiqsangiz, sizni islomofob tamom deydi-da ovozingizni o'chiradi. Siz chiqib o'zbek tilini bilish kerak, shu bilan birga albatta o'zingizni ona tilingda bemalol gapiraver. Mana rus maktablari bor. Men ham qarangda Anvar. Millatchisan, sen yomonsan, sen pan-turkistsan deb. Shundan keyin sizda hamchi bitta xulosaga siz kelasizki, mana shu o'sha chiziqda daryog'ida turgan odamlar bilan umuman munosabat bo'lmasa ekan, ularni maqsadi o'zi umuman siz bilan bahs qilish emas. Masalan, o'sha o'zbek tili mavzusini boshqasida ko'tarayotgan Rossiya parast kuchlarini maqsadi u ham siyosiy texnologiya bo'lib chiqyapti-da, o'sha sizni opponentini dushman qilib ko'rsatish, Rossiya propagandasini sindirish, shu faqat. Anvar, eshiting, men ham parallel dunyolar haqida gapirar ekanman. Bu yomon demoqchi emasman. Parallel dunyolar, ayniqsa jamoatchilik qatlamida parallel dunyolar bo'ladi va ana o'sha parallel dunyolarni parallel qilib turgan, dunyoni parallel qilib turganlar bir-biri bilan ana o'shanday yaxshi gaplashish kerak degan mujdani bermoqchiman. Suhbatni hech kim unga qarshi emas. Hech kim unga qarshi emas. Ha, suhbatni Afg'onistondan boshlagandik, keling yana shu mamlakatga qaytaylik. Taliban rahbari Mulla Haybatulloh Oxunzoda o'tgan yili vazirlik va davlat idoralari amaldorlariga oila a'zolari yoki qarindoshlarini davlat lavozimlariga tayinlashni taqiqlash to'g'risidagi farmonni imzolagandi. 4-fevral kuni Afg'onistonning Toshkentdagi elchixonasi rahbari lavozimiga Mahfirulloh Shahob tayinlangani, bilasiz. Mahfirulloh Shahob Talibonning tog'jon va neft vaziri Shahobiddin Dilovarning kenja o'g'li. Qarindoshi yuqori lavozimga tayinlangan birgina Shahobiddin Dilovar emas. Islomiy qadriyatlarni bayroq qilib ko'targan Taliban hukumatida ham nepotizm gullab yashnayotganiga boshqa ko'plab misollar keltirish mumkin. Anvar, so'nggi savol. Nepotizmsiz davlat boshqaruvi yo'qmi? Iloji yo'qmi?
Bor albatta, bor. Men Saakashvili keltirishim mumkin, Lekuani uni keltirishim mumkin, Finlyandiyani keltirishim mumkin. Bor. Nimaga yo'q? Hamma millat, dillat, dinga odami dini, millati bu yerda qat'iy nazar nepotizm tusida yashashi mumkin. Tolibon harakati bu hozirgi Putinchi harakatdagi Markaziy Osiyo mamlakatlariga va o'zini xalqi populizm qilyapti. Mana shunaqa qonunlar chiqarib. Lekin amalda endi bilasizmi, bitta narsada Sovet davrida Sovet rahbarlari kapitalizm yomon chet yilga borish mumkin emas, sovet to'xtaylik, sabr qilaylik, kommunizm quriladi dedi. Lekin hamma bolalarini KGBni, tashqi ishlar vazirligini har xil o'shanga tegishli oliy bilim yurtlariga kiritib, chet yilga elchixonalarga ishlashga tiqqan. Hozir qarasiz, hamma chet yilda yashaydi, Rashidov, qarindosh Usmon Yusupov, Voloyevata qarasiz, o'sha bular otalari, buvalari, dodalari, onalari yomon ko'rgan g'arb mamlakatlarida. Bu doimiy ikkiyuzlamachilik totalitar mamlakatga tegishli. Taliban bu yerda mustasno emas. Oddiy shunaqa mamlakat. Nepotizm mana masalan korrupsiyaga qarshi bir paqir qonun chiqargan. Shunga qaramasdan 1 trillionga yaqin sarmoyani Xitoy kiritibdi. O'shandan bir necha milliardni Taliban yetakchilarining cho'nchagiga Xitoy pora sifatida bergani haqida ma'lumotlar bor. Bu oddiy hol Taliban uchun. Taliban populist kuch, o'zini bozorga solyapti, o'zini ko'rsatmoqchi chet elliklarga va musulmon dunyosiga ko'rsatmoqchi, qo'shni mamlakatlarga mana bizda shunaqa model ko'rdik, shu modelga sizlar erishinglar, shu modelga sizlar ergashinglar. O'zini xalqiga ham populizm qilyapti. Aslida biz bilamizki, Talibonni boshqa totalitar nepotizm bilan bog'liq bo'lgan siyosiy tizimlardan hech qanaqa farqi yo'q. Tamam. Anvar Nazir edi. Tarixchi Anvar Nazir bilan Ozod Nazarda bugun parallel dunyolar haqida gaplashdik. Parallel dunyo, umuman parallel dunyolar va O'zbekistondagi parallel dunyolar haqida suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Anvar, sizga katta rahmat. Görüşünce. Rahmat.